assalomu alaykum hurmatli o'quvchi mana bugun sizlar bilan ikkinchi darsni boshlab olamiz o'tgan darsda demak biz sizlar bilan b t va s harflarini o'tgan bo'ldik endi esa bugun vaqtni yo'qotmasdan bevosita yana yangi harflarni o'rganishga o'tamiz va biz bilgan bilimlarni yana ishga solamiz ya'ni o'tgan darsda aytdikki har bir arab tilidagi har bir harfning demak ko'rinishlari mavjud esimizda qolgan deb o'ylaymiz albatta qisqartirib yozamiz birinchisi qanday edi ak ya'ni alohida ko'rinishi ya'ni bu o'zimiz yozadigan umumiy ko'rinish va ikkinchidan boshlab asosiy qism ya'ni so'z so'zda foydalaniladigan ya'ni so'z boshi so'z o'rtasi so'z oxiri va albatta qanday tushuncha muhim deb aytgandik satr tushunchasi endi bugungi o'tadigan birinchi harfimiz u ham talaffuzda sizda hech qanday muammo tug'dirmaydi sababi bizdagi d ning o'zi desak ham mubolag'a bo'lmaydi uning nomi esa dal deb nomlanadi yozuvdagi ko'rinishi esa mana shu satr chizig'i bo'ladigan bo'lsa faqat yozishda biroz ehtiyot bo'lamiz ya'ni e'tibor bilan o'rganamiz yozuvda e'tibor bering tepadan boshlaymiz va o'ng tarafga og'dirib tushirgan holatda pastda chapga yakun yasaymiz ya'ni chapga bir oz qayrilamiz ana shu ning alohida ko'rinishi endi bevosita bu yerda yozadigan bo'lsak mana bu dal so'zning boshida esa qarang bu oson lekin siz uchun bugun yangi bir tushuncha bor mana d ni yozdik a d ni yozdik lekin u o'zidan keyingi harfga ulanmaydi esingizdan chiqarmang dal ya'ni d o'zidan keyingi harfga ulanmaydi va bu yerda hozir bir belgi qo'yib qo'yamiz sizda qiyinchilik tug'ilmasin uchun siz, siz ham shunday belgini qo'yib qo'ying o'zingiz uchun bir rangli ya'ni d o'zidan keyingi harfga ulanmaydi demak so'z boshida d ni yozasiz uzilish bo'ladi va keyingi harfni davom ettirib ketasiz xuddi so'z boshidagidek davom ettirasiz aslida so'zni o'rtasida turadi buni misollarda ko'ramiz keyingi e, qismimiz so'zning o'rtasida qanday lekin d o'zidan oldin kelayotgan harfga ulanadi ya'ni mana bunday ulanib keldi va d ni ko'taramiz yakunladik va aytgan aytib o'tganimizdek o'zidan keyingi harfga ulanmaydi yana tushundik so'zning oxirida bo'lsa hech qanday yana muammo yo'q xuddi shu holat ya'ni o'zidan oldingi harfga ulanib keldi va o'zini yozib qo'ya qoldik tushundik endi esa qarang misollarda ko'radigan bo'lsak so'zning boshida d b t ni ulab yozib ko'ramiz mana d o'zidan keyingi havfga ulanmaydi dedik b ni so'z o'rtasida bo'lsa ham xuddi so'z boshidagidek yozamiz sababi uzilish bor sakham, -i sabab -i o'rtada d -i, b -i, mana bu esa t ko'rdikmi mana, mana bu satr desak d ni yozdik b ni yozdik t ni d o'zidan keyingiga ulanmayapti mana uzilish bor b esa aslida so'zning o'rtasida kelsa ham lekin biz uni xuddiki so'z boshidagi ko'rinishini yozdik sababi uzilish bo'lyapti bo'ldi boshqa tushunadigan joyimiz ya'ni o'ylanadigan joyi yo'q shuni tushunib anglab yetsangiz yetarli endi esa so'zning o'rtasidagi ko'rinishi b d t yozamiz endi keling mana b ni yozdik o'zidan oldingi kelayotganga ulanadi dedik d ni shuning uchun mana d ni ko'taramiz bevosita d ni yozdik uzamiz qo'lni sababi o'zidan keyingiga nima ulanmaydi to'ppa to'g'ri keyin esa t ni yozamiz qarang t ni bu yerda yozganimiz shundaki e, so'z oxiridagi ko'rinishi tni mana bunday edi to'g'rimi mana shunday edi bu yerda ulanmaganligi uchun mana bu qismni olib tashlayapmiz t ni o'zini qoldirdik ya'ni mana shu alohida ko'rinishdek qoladi sababi o'zi aslida oxirgi ko'rinishi mana bunday edi o'ylaymanki bunda ham bizda qiyinchilik tug'ilmadi b ning nuqtasi qolib ketdi yani qanday bo'ldi o'qiydigan bo'lsak b d t to'ppa to'g'ri endi esa so'zning oxiridagi b t d yozamiz endi keling b t va albatta o'zidan oldingiga ulanganligi uchun bu yerda uzilish bo'lmaydi b t d mana b t d demak bizda tushuncha hosil bo'ldi deb o'ylayman agarda qandaydir bir g'ira shiralik bo'lsa ya'ni hozir to'g'ri kimdadir birdan tushuna olmasligi mumkin sekin sekinlik bilan o'qiladigan mashqlarimizda yozuvlarimizda bu narsa bizga mustahkamlanib boradi inshaalloh shuning uchun muhimi mana shu o'tilgan narsalarni tushunib olganingiz hozircha yetarli demak d harfi ya'ni dal harfi sizga tushunarli bo'lsa keyingi harfga o'tamiz keyingi harfni yozish uchun qarang d ni o'chirmadim sababini hozir tushuntiraman faqatgina mana bu bizdagi qaysi harfga to'g'ri kelishi va nomini o'chiradigan bo'lsak tushunib yetganingiz kabi xuddi biz b ni o'tdik va asosi xuddi o'sha lekin nuqtasida farq bo'lgan boshqa bir harfga o'tib ketdik dda ham shunday xususiyat bor ya'ni d harfini asosi shunday lekin bitta nuqtani qo'ysak boshqa harfga aylanib qoladi uni esa hozir sizlar bilan yozadigan bo'lsak mana shu yerga bitta nuqta qo'yamiz shu yerga bitta nuqta qo'yamiz nuqta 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 ana bizda yangi bir harf hosil bo'ldi va siz yana bir yangi harfni o'rganib oldingiz endi bu qaysi harf deydigan bo'lsak bu harfning bizdagi o'zbekchadagi talaffuzi yo'q lekin yaqin kelgan harf shuki z ga to'g'ri keladi lekin u xuddi s ni s ga to'g'riladikku ya'ni mana bu sni o'tdik s b ta sni o'tdik mana bu harf ham z ga yaqin lekin z emas bunda tilingizni uchini yana o'sha holatda mana bunga o'xshab ketadi strukturasi tilingizni tishlarning orasidan biroz chiqargan biroz chiqargan holda z deysiz z z z tushundik a demak biroz tilni uchini tepa tishga tegizib ham chiqarsa bo'ladi z z z z z allazina allazina z zga adashtirmang bu shuning uchun z emas z z z nuqtasini ham hech qachon unutmang ya'ni agar nimagadir o'zbek tilida qiyoslamoqchi bo'lsangiz va nomi esa buni dal edi bundan oldingisi bu esa zal bo'ladi zal u dal edi bu esa zal yozuvda esa xuddi shunday faqat buning nuqtasi bor dalning esa nuqtasi yo'q shuni adashtirib yubormang va sizda mana endi ikkita harf bo'ldi bugungi kun uchun keling endi misollarda ko'rsak misol uchun keling so'z boshidagi holatiga yozamiz lubdun deb yozamiz ya'ni lub z b d mana demak z ni yozdik o'zidan keyin uzilish bo'layapti mana to'g'rimi uzilish bo'ladi ya'ni o'zidan keyingi harfga ulanmaydi va ko'rib turganimizdek b boşu da boşu da Bana, ni xuddi so'z boshida boshlagandek yozyapmiz mana d ni uladik keling endi so'zni o'rtasidagi holati endi siz o'qiysiz men yozdim qaysi to'ppa to'g'ri b z t t boya tushuntirdik nega bunday bo'lishini so'zni oxirida o'qing okay, yana nuqtasi qolib ketmasin b t z to'pa to'g'ri Tushundingizmi? demak faqat so'zning boshida va so'zning o'rtasida o'zidan keyingi kelayotgan harfga ulanmaydi so'zning oxirida esa shunda ham oxir bo'lganligi uchun o'zidan keyin hech nima yo'q shuni tushunib olgan bo'lsangiz bu demak ikkinchi harfimiz yozib olamiz demak keyingi harfga bevosita o'tadigan bo'lsa, keyingi harf ham sizda qiyinchilik tug'dirmaydi deb o'ylayman sababi bu harf bizdagi r harfiga to'g'ri keladi nomi esa ro ro deymiz nomini ya'ni ə... nomlanishini biz bilib oldik satrni chizdik alohida ko'rinishi qanday bo'ladi biroz ana endi satrdan pastga tushishni boshlaymiz qarang ahamiyat bering d ga o'xshab ketadiyu lekin bu biroz cho'zinchoqroq va qaysidir qismi pastda joylashgan mana shu roning biroz qo'polroq chiqdi yozuvda husnxat daftarda yanada chiroyli holatni ko'rib o'tamiz demak ro boshi satrdan tepada bo'ladi qolgan qismi esa mana ko'rib turganingizdek satrning pastki qismiga tushib ketdi endi esa alohida ko'rinish so'z boshi so'z o'rtasi so'zning oxirini ko'radigan bo'lsak demak yozuv jihatdan bu dal va zalga yaqin ya'ni qanday bir noodatiy holatni ko'rdik bugun o'zidan keyingi harfga ulanmayapti uh, roda ham shunday ya'ni rda ham shunday xususiyat bor alohida ko'rinishini ko'rib o'tdik boshi tepada pastga tushdi uh, so'zning boshida esa mana pastga tushdi lekin o'zidan keyingi harfga ulanmaydi x deb qo'yamiz o'zidan keyingi harfga ulanmaydi demak so'zning o'rtasida o'zidan oldingi harfga ulangani sababli keldik biroz ko'tardik va tushirdik tushundik a mana bu yerda e, endi biroz uzr so'raymiz biz ham albatta nuqsondan xoli emasmiz yozuvimiz chiroyli chiqmaganiga yana qaytaramiz husn xat daftarda chiroyli bir holatdagi yozuvni ko'rasiz lekin asosan mana shunday boshi tepada pastga tushadi asosiy qismi esa pastda joylashadi demak so'z o'rtasida o'zidan keyingi uh, so'zga ulandi o'zidan ya'ni o'zidan oldingi so'zga ulandi o'zidan keyingi so'zga esa ulanmaydi so'zning oxirida esa mana shu holat ya'ni o'zidan oldingiga ulandi misollarni ko'rib o'tsak demak misollarni ko'radigan bo'lsak uh, so'zning boshida misol uchun r b s ni ko'rsak satrni chizib oldik r ni yozdik o'zidan keyingiga albatta ulanmaydi yana o'sha b va s demak nima bo'ldi re b, s. b r, t yana bir misol so'zni o'rtasidagi b re t yozamiz b re t b r t tushundik a b ni yozdik r ga uladik va t ni yozdik so'zni oxiridagi misol uchun demak d b r yozamiz d ni yozdik biz bilamizki d o'zidan keyingi harfga ulanmas edi d, d b r dedika d b ni yozdik yana xuddi so'z boshidagidek va r ni yozdik. mana ko'rdika d o'zidan keyingiga ulanmayapti va keyingisi b r bo'ladi. tushunarli bo'lsa yozib olamiz va keyingi harfga o'tamiz keyingi harfni o'tishdan oldin ham e, yana ko'rib turganimizdek men yozib chiqqanlarimizni o'chirmadim sababi keyingi o'tadigan harfimizda r ning asosi bizga yordamchi bo'lib keladi va boyagi ta'kidlaganimizdek bitta nuqta bilan biz yana bir yangi harf hosil qilamiz ya'ni nuqtaning o'zi bizga yangi bir harfni beradi buning nomi esa bizdagi z ga to'g'ri keladi z ning o'ziga to'g'ri keladi desak bo'ladi ya'ni nomi esa za bo'ladi za bu bundan oldingi nuqtasiz ro edi bu esa z. demak nuqtalisi z nuqtasizi ro ekan ya'ni r demak ko'rib turganingizdek xuddi o'sha qoida esdan chiqarmang o'zidan keyingiga ulanmaydi o'zidan oldingiga ge esa ulanadi shuni bilib olsangiz va satr tushunchasini esdan chiqarmasangiz bu harf bilan ham sizda inshaalloh muammo bo'lmaydi tushunarli bo'lsa yozib olamiz va misollarni esa endi o'zimiz harakat qilib ko'ramiz ya'ni bilgan harflarimizni bir biriga ulab zni so'zni boshidasi uchun so'zni o'rtasida so'zni oxiridasi uchun misollarni o'zimiz tuzib konspekt daftarga yozib olamiz bugungi o'tadigan mavzuyimizning yana bir qismi harakatlar degan bir qisqa mavzu ya'ni harakatlar nima degan savolga javob berishdan oldin shuni aytmoqchimanki hozirgacha biz harflarni ko'rdik ko'rdika demak qaysi harflar b t s d z r z ni ko'rdik a demak ko'rib turganingizdek negadir biz ko'rayotgan yani, harflar uchida ichida unli harflar ko'rinmayapti ya'ni nima arab tilida unli harf yo'qmi degan savol tug'ilishi kerak tabiiy lekin shuni aytish kerakki arab tili alifbosida harflarni tarkibida ya'ni alifboni harflarini ichida unli harflarni to'g'ridan to'g'ri ko'rmaysiz ya'ni yordamchilarni ko'rishimiz mumkin uni keyin bir ko'ramiz keyingi darslarimizda bevosita lekin unli tushunchasi ya'ni a i u bizda borku lekin uh, ularda buni ko'rmaymiz ya'ni qanday lekin gapirayotganda eshitamizku unda qayerdan oladi deydigan bo'lsangiz uh, sizlarga javoban harakatlar orqali uh, arab tilida unlilar ifodalanadi de. deyman ya'ni misol uchun harakatlarni yozib qo'yasiz harakatlar bu unlilarni ifodalovchi bir arab tilidagi chiziqlar orqali ifodalanadigan shakllar birinchi harakatimiz bizga ani beradi ya'ni bizdagi aning o'zi bu nomi fatha bo'ladi yozuvdagi ifodasi esa mana bu satr bo'lsa satrda qandaydir harf bo'ladi to'g'rimi qaysidir harfni yozdik shu harfning tepasiga mana shu 45 gradusli gradusli chiziq chiziqni yozish orqali ifodalaymiz hozir misolda ko'ramiz ikkinchisi i bo'lsin nomi kasra boyası, düşündey, bu esa xuddi shunday bu satr chizig'i bu harf bo'lsa xuddi shunday pastda faqat joylashgan bo'ladi harfning pastiga bir to'g'ri mana shu holatdagi qirq besh gradusli chiziq chizib qo'yasiz bu ini bersa uchinchisi u ni bersin buning nomi bomma deyiladi bu esa satr chizig'i harf bo'lsa biroz yaqin bo'lib qoldi uzr so'raymiz mana shu harfning tepasida mana e'tibor bering aylantirib mana mana shunaqa hol asosan bu biroz boshqacha holatda ya'ni shrift deb atashimiz ham mumkin ko'rishingiz ehtimoli bor e uni sekin sekin mashqlar davomida uchratishimiz mumkin ya'ni mana mana shu holat kattaroq yozdim e uni beradi bunday qilib qo'yiladi gohida endi u o'zingizning yozuv uslubingizga qarab sekin sekin shakllanib boradi lekin asosiysini kitobda ham ko'rib o'tasiz demak ko'rib o'tdik asosiy demak harakatlarimiz ya'ni unlilarni beradigan harakatlarimiz mana shu uchtasi bo'lsa to'rtinchisi u hech narsani bermaydigan bir pauza deb aytiladi uning nomi sukun sukun ya'ni mana shu uchalasi ham kelmasa demak sukun keladi u sukun nima degani tepada mana shu dumaloq sukunni beradi bizga hozir misollarda ko'ramiz keling b d r yozaylik b d r yozdik nuqtasini qo'yib olamiz endi esa mana shu harakatlarni qo'yib o'qiymiz demak bu yerga bga a harakatini qo'ydim bunga uh, dga i harakatini qo'yaylik r ga u harakatini qo'yaylik misol uchun o'qiydigan bo'lsak birinchi demak harfni o'qiysiz bundan boshlamaysiz harakatdan birinchi harfdan boshlaymiz keyin harfning tepasidagi harakat yana shu ketma ketlik birinchi harf keyin harakat harf harakat b di ru badiru badiru tushundika xuddi shu boshqa harakatlar bilan yozsak b d r bo'lsa bu da ri bu da ri yoki shunga o'xshash fa bita ta bita fa bitta -bi ko'dik a endi esa keling sukunni ham bir ko'raylik qanday o'qiymiz sukun dedik pauza berar ekan dedik o'qishda esa qarang juda oson tushunishingiz kerak deb o'ylayman misol uchun mana e, r b t yozaylik misol uchun ro bita yozdika o'qiymiz mana biz bilgan harakatlar ro bita ro bita endi esa keling mana shu b ni harakati i bo'lmasin ko'rdingiz i emas a emas u emas shunday holatda sukun bo'ladi mana bunday va b ni o'zini o'qiysiz ya'ni hech qanday ba bi bu emas b qanday bo'ladi shunda rabta ya'ni rabta rabta tajvid bo'yicha endi keyin ko'ramiz buni xususiyatini o'zi ra b siz hali r ni ro qilinishini ham keyinchalik ko'rib o'tamiz hozircha ra deb tushunsangiz ham mayli yoki sizga qiyinchilik bo'lmasligi uchun keling i yozamiz ri ri b ri b ta ya'ni ribta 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 ri, shundi rib rib ta rib ta yozuvda esa mana rib ta xullas harakatlarimiz ya'ni unlilarni ifodalovchi harakatlarimiz mana shular a i u sukun nomi esa ko'rganingizdek bizdagi mos keladigan esa a i u sukunda esa hech qanday pauzani o'zi bo'ladi endi esa e, yozib olamiz agarda qandaydir tushunmovchiliklar bo'lgan bo'lsa savollar bo'lsa bevosita konspekt davomida so'raymiz e, va uyga vazifalarni olib o'tilgan mavzuni yaxshigina mustahkamlab olamiz inshaalloh bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi keyingi darsda ko'rishguncha inshaalloh